Assalomu alaykum aziz do'stlar, chorva olami obunachilar. Mana bugun 2025-yil 2 noyabr sanasi bilan Qashqadaryo mol bozoridan mayda va katta shoxli mollardan video qilamiz. Agar kanalimiz yangi bo'lsangiz, o'ng taraf pastdan bosib, qo'ng'iroqcha bosib qo'ying. Agar videolarimiz yoqsa, layk bosib qo'yingda. Biz videolarimizni boshladik. Jiyan, nechi pul ekan qo'zilar? Qanchadan ekanda? Nechi pul, nechi pulgacha qo'zilar? 3 million 200dan, 3 million 26. Bari qo'chqorchami, urg'ochlari bor? Bozor qancha so'ragan kattalar? 3 milliondan qilyapman. 3 milliondan. Man 2,5 qilyapman. Ularni Bari. Bugungi bozor. Bo'ldi. To nechi pul ekan bu qo'zicha? 2,5. Urg'ochimi deyman, a? Bozor qancha so'radi? Har xil so'rayapti. Qancha so'radi bozor? Biror nima qildimi o'zi? 18 so'ram. 18, 1 million 8 so'radi. Katta qimmat. Bu nechi pul ekan qo'zicha bu? Erkakmi? Bozor qancha so'rayapti? 16. 1 million 6. Nechi pul ekan bu qo'zilar? 5,5 deyapmiz ekan. Ikkovi. Erkakmi, ikkovi ham? Chocha. Bozor qancha so'rayapti bular? 4 million, 4 million 4 million. Erkak qo'shqochalar. Yo'q, endi bitta bo'ladi. Bozor. Ketaman dedi. 100 millionlab. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Qaysi akajon? Qo'zilar nechi puldan ekan? Ularni Mana bu bilyapman aka. Quyug'isi yo'qqa. qo'chqorami bular? Bozor qancha so'rayapti bular? 10 million so'radi. To'rttasini bir joyga. Shu ham qo'chqorchami? Ha, qo'chqor to'rttasi. 2,5 milliondan so'radi. Shu boshqa turyaptilar aka. Bular qancha ekan qo'zilar, qo'chqor? Sizdan aka bular? To'rtdan deyapmiz. Bozor qancha so'rayapti aka bular? Bozor ahli. Bari qo'chqorami bular? Sizon shuni. Qimmat bozor. Ariq ekan. Bu qo'zi qo'chqorlar qancha ekan bular? 4,5dan kami bor. Bozor qancha so'rabdi? Qanchadan? 4 million 50. 4 million 50 dan so'rabdi. G'uzornikimi? G'uzornikimi adres? Qayerga? Kasbini. Kasbnikimi? Bormi yana bulardan? Yana bormi uydan bulardan? Bor. Nomerdan qo'yamizmi? Shart emas. Zo'r ekan qo'zilar. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Qanchadan ekandi? Qaysi? Qo'zilar bir joyda 32 damay. Bari qo'chqorchami, beshovi ham? Beshovi. Bular qancha maydalar, mana bular? Maydalari 2dan. Bular ham qo'chqorchami, urg'ochilari bormi deyman, chi? Mana mana shim deyman, a? Tog'a, bular qancha qilib bozor mana bularni? Kattalar. Bularni 28,5dan. Bir joyga. Bularni qancha so'ra maydalar, mana bularni. 2,5 deganlaringiz. Bular aka narxi 18. 18. Bular bu yoqqa. Qo'zichalar zo'r ekan, qo'zichalar. Qo'zichalar. Zo'r ekan, ha, qo'zichalar. İşte bana qo'zlar kam chiqadi. Ha, zo'r chiqadi. Nechi pul ekan bu qo'zilar? Qo'zilar 24 dan deyapmiz aka. Bari ketmon quyruq ekan bular. 18 tasini. Bari qo'chqorcham. Urg'ochi. Bari urg'ochim bular. Ha, 5 ta erkagi ham bo'lishi kerak. Bozor qancha so'rabdi aka bular? Hozir 21,5 dan 18 tasini sotdim. Ha, sotdingiz 20. Mana shu yigitga ham Kim bilan bitta mana shu qarang deb turibdi. Bo'ldi. Yana 30 ta uyda nimani bor ekan. Aka nechi pul ekan bular? Tamam aka. O'qta 500. 90lik Ha, 882 882 57 40. 57 40. Ha. Qayerdiki bular? Pachka bir so'm bor. Pachka bir so'm bir. Bular 23 dan deyapti. Bari Nechi pul ekan bu qo'zilar? Nechi pul deyapsiz bular qo'zilar? 3,5 bari qo'chqorchami bular? Bu qaysini so'rayapsiz buni? Qancha so'rayapsizlar? Yo'q, ikkitasini qilavering, mana buni, buni. Ol, ol. Qancha so'radilar? 62. 62. Mana 6200 ga bermayapti. 6200 ga bermayapti. Bular sal kattaroq. Kattaroqga bo'yi shundan. Nechi pul ekan bu qo'zilar? 5 milliondan? Aka, bozor qancha so'rabdi bular? 4 milliondan. 4 milliondan. Qayerda ketdi bular? Dehqonobod. 5 milliondan 4 million so'rabdi. Aldadi yo'q. Bular qancha ekan mana bular? Aka 4 dan kam bor. 4 ta kami bor. Bari qo'shqor. Bari qo'chqor. Aka, bozor nechi pul so'rabdi bular? Bozor aka mayli. Ha? 3 million 300 dan. Ma'lum bo'ldi menga. Ko'ring hocam. Kimlar ekan bu qo'zilar? Aka, sizlarmi bular? Nechi pullar ekanda? 3 million 700 dan. Bozor qancha so'rayapti? To'g'rimisiz? Bozor. Bozor aka 33 dan so'rayapti. 33 dan, 3 million 300 dan. Rahmat sizga. Ko'ring aka. Ayting nomerni ayting. 77 77 084 084 08 41. 08 41. 41. Xohlagancha topib beraveramiz aka shunday. Ha, aka. Bir joyga nechi puldan berasiz? Nechi pul ekan bu qo'zi qo'chqorlar? 5,5. Aka, sizlarmi bular? 5,5 dan. Bozor qancha so'rabdi bular? 5. 5 milliondan so'radi bir joyga. Eng maydadan och. Mayda katta bo'ling. Kecha arpani quyib yubordim. Aytaman. Sotasan yerda aytaymi. Beshdan so'rabdi. Qimmat. Aka qayerdiki bu? G'uzordiki? G'uzordiki. Bormi yana bularda? Bormi, o'zi bor. Ayting bormi? 99 99 181 181 56 59. 56 59. Nechi pul ekan bu qo'zi qo'chqorlar? Qaytib bordi. Aka nechi puldan deyapsiz bular? 5 milliondan. Tamam bu. Bozor qancha so'rabdi aka bular? 4,5 milliondan so'rabdi. Mana bakan var katta qo'chqorlar. Hamma har xil. Bozor расцветки. Zo'r ekan qo'zi qo'chqor. Nechi pul ekan qo'zi qo'chqorlar? Sizdan bular? 4 milliondan? 4 milliondan kam bor ekan. Mana bu zo'r ekan qarasi. Nechta bo'ldi? Aka bozor qancha so'radi bular? So'rgan yo'q bular. Bormi yana bularda? Bor o'sha yana. 4